Assalomu alaykum. Yer nazoratda loyihasini davom ettiramiz va bugungi sonimizda Qashqadaryo viloyatidagi nazorat tadbirlari haqida ma'lumot beramiz. Demak, boshladik. Qashqadaryo viloyatida joriy yilning o'tgan 5 oyi davomida kadastr nazoratchi inspektorlar tomonidan 1637 ta holatda 416.2 gektar yer maydoni o'z boshimchalik bilan egallab olinganligi aniqlangan. 471 ta holatda fuqarolar ushbu qonun buzilish holatlarini o'z ixtiyorlari bilan bartaraf etishgan. 800 ta holat yuzasidan esa sudlarga da'vo arizalari kiritishga to'g'ri kelgan. Shuningdek, yerlarni egallab olishda jinoyat alomatlari bor bo'lgan 92 ta holat yuzasidan to'plangan hujjatlar prokuratura organlariga taqdim etildi. Jumladan Qarshi tumani bo'limi tomonidan olib borilgan nazorat tadbirlarida fuqaro tomonidan 4 sotix yer maydoni o'zboshimchalik bilan egallanib, unda uy joy qurish maqsadida noqonuniy ravishda beton poydevor ko'tarib olganligi aniqlandi. Holat yuzasidan huquqbuzarga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, jarima jazosi belgilandi. Qonunbuzarlikning huquqiy oqibatini to'g'ri anglab yetgan shaxs noqonuniy qurilish holatini ixtiyoriy bartaraf etib, yerni dastlabki holatiga keltirdi. Tumanning Kat mahallasida o'tkazilgan kuchaytirilgan yer nazorati tadbirlari davomida fuqaro tomonidan 14 sotix yer maydoni o'zboshimchalik bilan egallab olinganligi va beton poydevor quyib, devor bilan o'rab olinganligi ma'lum bo'ldi. Yer qonun buzilishini sodir etgan ushbu shaxsga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 60-moddasi 3-qismiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, jarima jazosi belgilandi. Shuningdek, mazkur mahalla fuqarolar yig'ini hududida nazorat tadbirlari vaqtida sug'oriladigan yer maydonida noqonuniy qurilish qilingani holati aniqlandi. O'rganish jarayoni Saidov Iskandar sohib o'g'li fermer xo'jaligiga tegishli bo'lgan qishloq xo'jaligi xaritasining 268Q konturidagi 0.82 gektar sug'oriladigan yer maydoni 7 ta holatda fuqarolar tomonidan noqonuniy ravishda egallab olinib, uy-joy qurish maqsadida 124 kvadrat metr o'lchamda qurilish ishlari amalga oshirilganligi ma'lum bo'ldi. Kadastr agentligi tuman bo'limi xodimlari tomonidan fuqaroga sodir etgan yer qonun buzilish holatining huquqiy oqibatlari belgilangan javobgarliklar to'g'risida tushuntirish berildi va tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirilib, huquqni muhofaza qiluvchi organlarga taqdim etildi. Shu joyida eslatma. Agarda siz o'zboshimchalik bilan egallab olgan yer maydoni qishloq xo'jaligi sug'oriladigan yerlardan bo'lsa, jazo ma'muriy emas, balki jinoiy bo'ladi. Jinoyat kodeksiga ko'ra bunday holatlar uchun bazaviy hisoblash miqdorining 400 barobaridan 600 barobarigacha jarima yoki 2 yildan 3 yilgacha ozodlikni cheklash yoxud 2 yildan 3 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazolari tayinlangan. Albatta, ogoh bo'ling hamda yerlarni o'zboshimchalik bilan egallashdan saqlaning. Salomat bo'ling.